Olayken hürmetli kanalımız azaları bana gece aytganimizdek obyektimizni ham bitirib oldik. Mana video syomka qilyapmiz hozir. Bu yerda to'pli pol hamda atapleni ishlarini bajardik. Bu Kosonsoy Santexnika kanali uchun maxsus. Video rolik bo'lyapti. Xullas buni ko'ryapsiz. Bu xonamiz 4x6. Bu yerda ham to'pli pol ishlarini bajardik. Radiatorlar ham bor. Azizlar, radiatorlar kak Euro montajda montaj qilingan, chunki trubalarini ichkariga tiqdik va izolyatsiya qildik. To'pli izolyatsiya. Bular ham xuddi shunaqa bo'lgan. Mana obratkasini ko'ryapsiz. To'pli izolyatsiya va fittinglar juda chiroyli hamda mustahkam fittinglar. Mana shu xonaning to'pli poli. Vidalishga ketamiz. Mana ko'rib turganlaringizdek, bu katta zal. Montajlari juda ham chiroyli chiqqan. Xudo xolasa. Bu yer esa kuxniya. Aziz kanalimiz obunachilari, bu yerda biz to'pli polga nimalar izolyatsiya qildik, nimalar tashladik tagiga. Mana bu plyonka. Qora plyonkadan ishlatdik. Stratilni plyonka va Penaflex 2 cm'li va falga. Issiqlik pastga o'tib ketmasligi va zax urmasligi uchun effektni juda yaxshi berishi uchun mana shu qo'llanmadan foydalandik. Kakitobi chiqqan sal ham bo'ladi. Bu kuxnada mana shu kishining radiatorini qo'ydik. Bu yerda ham kak izolyatsiyalangan. Podacha ham izolyatsiyalangan, obratka ham va mana bu fittinglari chiroyli fittinglar. Xudo xolasa bu yer bitsa ko'rinadi, chiroyli chiqadi albatta. Bu yerda stralni mashina, rakvina bo'ladi. Bu yer esa dush. Mana shu joy nimaga desangiz, bu unitazga qoldirilgan joy. Bu kollektorimiz. O anı joy nimaga deb qaron bo'lishingiz mumkin, bu parilkaga qo'yilgan joy. Dushda ham albatta bitta radiator qo'ydik. Zapasnoy. Bu yerda ham izolyatsiyalangan. Kak polojni izolyatsiyalangan holda. Mana azizlar, biz telefonlar raqamlarimizni videoda qoldiramiz. Xizmatlar bo'lsa bemalol qo'limizdan kelgancha vaqtimizni topib albatta xizmatingizdamiz. Bu Kosonsoy Santexnika kanali uchun maxsus va kanali ustasidan.